Gayri güçlüydü. Korkma, koydum cevap verme. Haydi. Instagram ijtimoiy tarmog'ida qoidalarni mensimagan, avtomashinasiga noqonuniy ravishda migalka o'rnatib harakatlangan haydovchi aniqlandi. Va u mana bunday javob berdi. Men Mavlona Shahzod, akamga 04-834-35-A avtomashinasini so'ngakini kentir tarmog'iga joyladim. Ustavatli yo'l patrul xizmati tomonidan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va to'plangan hujjatlar sudga yuborildi.